Big Studio namoyish etadi. Sevimli boshlovchingiz Gulruh begim yana siz bilan. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush keldik. Ayen kelasi jurtlas jurtdoshlarimiz qada? Institut Nukus filialining o'qituvchilari hamda o'quvchilar bilan biz ekskursiyadamiz. Assalomu alaykum. Ertalabdan barchaga xush kayfiyat tilaymiz va sevimli boshlovchingiz Gulruh begim yana siz bilan. Ko'rib guvohi bo'layotganingizdek, biz hozirda 19-chi asr o'rtalarida Ichon qala atrofida vujudga kelgan Deshon qaladamiz. Davom etadi. Ko'rib kuzatayotganingizdek, mana O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat institut Nukus filialining o'qituvchilari hamda o'quvchilar bilan biz ekskursiyadamiz. Mana ustozimiz Ishboy va Gulbahor opadan intervyularini olamiz. Xiva haqidagi taassurotlaringiz, Gulbahor opa. Rahmat. Mana bugun biz O'zbekiston mamlakatli ko'rkam o'nir instituti Nukus filiali Madaniyat ham ko'rkam o'nir mekemelerini shirkimlashtirib ham boshqaruv qanigeligi 3-chi topar talabalar menen birlikte amaliyot barisinda madaniyat oraylari, madaniyat o'rinlari menen tanishtiruv rejimisida ko'rsatilgandek, bugun bizlar Xiva qalasiga ekskursiyaga keldik. Xiva qalasi haqida fikrlarimiz juda ayrıqça sonday bu yerde shet mamlakatlardan экскурсоводлар келип отурган экен. Олар менен бирликте биздердин талабаларыбыз пикир алмашып отурупту. Кала берсе, каланын сондай сулуу, шырайлы тарыхый орундары менен бирге таанышып отурмуз. Һәм менин кеулеринде кубаныш. Биздердин президентибизге, мамлекет башчыларыбызга үлкен алгыслар айтабыз. Ушундай шарайтты биздерге тудырып бергенлиги үчүн. Кала берсе бизлерди коллап-кватлап турган институтубуздун директору Полонияз Пахраддин Кудайбергеновичка миннетдарчылыгыбыз чексиз. Мана ушундай гүзөл таасуроттор алган экенсиз. Фикирлериңиз үчүн катта рахмат. Сиз чи сизге ёктуму Хива? Бизлерге усо саяхатым жүдө унады. Хамде бу биздер үчүн бул саяхат бир рухий азык болуп калды. Хамде буну шүлкөмөстүргөн Gulbahor opamız hem de üniversitemiz cemaati, üniversitemizin cemaatine çeksiz minnettarımız. Kuda kalese yine sayahatımız devam etti degen ümitimiz. Sizge bir savolum bor. Eğer hop deseyiz. Hop. Mana şu Xivaga kelip, özizge nima alaldiz? Bu Xivaga kelip bir yerde özime bir ruhi azık aldım hem de bu yerde tarihi orinlarda aldın televizorlardan görüp bir başkaça bolat edi bir öz gözünmen körsen bir uluma bir başkaça eken oğan bir tili ajız hammeñizde imkanı bolgança osı Xarezm el atına kelip ziyarat kılığınızga sorap kalaman. Demek sizde Xiva gozal taassurotlar kaldı. Ajoyip. Rahmat, bizni kuzatishda davom eting. Oh,
Thank you.
Mana Gulnozaxon institutni eng bir faol o'quvchilardan biri, kayfiyatlari iskalay. Kayfiyatlarimiz juda a'lo darajada. Mana shu Xivadan qanday bir taassurot oldingiz o'zingizga? Ma'naviy dam oldik. Yurtdoshlarimizga ham agar imkoni bo'lsa, shunday joylarga kelib dam olishlarini taklif qilib qolar edim. Mana shu Xivani o'ziga tortgan qaysi bir jihat yoqdi sizga? Menga bu yerda hamma narsalar arzon bahoda, turistlar ham juda ko'p. Boshqa tarixiy joylarni o'rganishga juda ham zo'r yerlar bor ekan. Manzaralar ajoyib, minoralar juda ham ko'p, shinam. Yana bir mana shu institutni faol o'quvchilardan biri Sultonbekning yonidamiz. Ulardan ham mana shu Xiva haqidagi taassurotlarni bilib olamiz. Sultonbek, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamang. Rahmat. Bu yerda bir qanday holatlarni, qanday bir go'zal taassurotlarni ko'rdingiz? Avval Xorazmda esa doim bizlar televizordan ko'rardik. Endi bu o'zimiz ko'zlarimiz bilan ko'rib juda hayratdamiz va bundan bu yerdagi madaniy meroslarni o'z ko'zimiz bilan ko'rib, ushab juda o'zimizga ko'p bir ruhiy oziq oldik. Sol tariflarim meni juda o'zini tortdi. O'ziga bir ajoyib bir tortgan jihati nimada yoki bir joyimi, maskanimi, qayer yoqadi sizga Xivani? Bu yerni hamma narsa o'ziga tortdi.
Shuni bilmaslik chalkash kelajak sari bosilgan birinchi qadamdir. Shunday ekan ko'rsatuvimiz o'z poyoniga yetar ekan va boshlovchingiz Buluruq begimdan uzoqlashmang sizga yangidan yangi xabarlarni, yangidan yangi ko'rsatuvlarni taqdim etishdan charchamaymiz. Ularimizni hammasini ota-bobolarini kelib chiqishlari, ajdod avlodlari kimligini bildirish uchun mana turizmni yo'lga qo'yildi. Mana vatanlarimizni, Buxoroni, Samarqandni, Xivani Xorazm viloyatining hammasini, butun O'zbekistonni ko'rsatish uchun, bolalarimizga tanitish uchun turizmni yo'lga qo'ygan prezidentimizga rahmat. Turizm zo'r!